Ikkinchi homiladorlik, ikkinchi farzand, a? Homiladorlik qanaqa o'tdi? Bo'ladi, yaxshi. Угроза saqlangan yotishlar bo'lmadi? Patologiyada Ha, yotdingiz, a? yotdim. Так. Ko'p asabiylashgan. Bola строго строго Tug'ilganda. tug'ildi. Shu bilan yig'ladimi? Ha. Ko'krakka qachon qo'yishdi? Qo'yishdi? O'qga o'ralmagandi. O'ralgan bitta. O'ralgan. Так. Кесарево mi o'zizmi? O'zim. O'zingiz. Ko'karmaganmi tug'ilganda? Ko'kargandi. Ko'karganda. Ozgina qiynaldi. Ozgina qiynalib tug'ildi. Keyin Katta kislorodga tug'ilgan. olishdimi bolani? Yo'q. Yo'q, o'zida bo'ldi. Сразу ko'krakka qo'yishdi. Emda bola. Anaqa olgan. Antibiotik olgan. Antibiotik. Demak, qo'g'anoq suvini yutgandi bola. Ha, Shuni ha. hisobiga. Aha. Так, rodдомdan chiqdi, chiqdinglar. Chiqdinglar. Kindik qachon tushdi? Uyda Uyda tushdi. sarg'aydinglarmi yo'qmi tug'ilgandan keyin? Ha, sarg'aydi. Sarg'aydi. Lampaga Sariqligiga oldik. nimadir berdinglarmi? Ha. Lampalar oldinglar. Levartekis bilan. Levartekismi lampa. Ha. Yaxshi. Bunaqa cho'zilib yurmadi. Qon guruhingiz nechi? 3 musbat. 3 musbat. Yaxshi. Hozir menga shikoyatlar bormi? Burunlab atrofida ko'karish ozgina bor. Dahan titraydimi yo'qmi bola? Yo'q, titramaydi. Yo'q, a? Titramaydi. Так. Kechqurun uyg'onib turishlar, baqirib, yig'lab, cho'chishlar. Yo'q. Yo'q, kuchanmaydi bola. Yo'q, yaxshi. Ich kelishida qanaqa? Ich kelishi ba'zida qotib qolyapti, а так yaxshi. Qotadimi yo просто kelmayaptimi? Kelmayapti. Kelmayapti. Aksariyat holatda qachonki bolani qorni to'ymasa, mana shunaqa holatlar ichi kelmaydi. Ну, qanaqa bo'ladi? Bir kunda bir mahal keladi yoki 2-3 kunda kelyapti, mana shunaqa bo'lib qolyaptimi yoki Ha, bir kunda 3-4 mahal o'zi norma kelyapti. Ba'zida bir kun umuman kelmay qolyapti-da. Yo'q, hech narsa qilmaydi? Смесь qo'shganmisiz yo faqat ko'krak sutamiz? Qo'shganmiz. Смесь qo'shgansiz. Bir oy oldin УЗИ ga tushirganimizda 3 ta joyda tromb bor degandi. O'zi yaxshi edi, просто Yig'laganda qotishlar yo'q, chirillab qolishlar yo'q, cho'chimaydi bola. Yo'q, yaxshi. Yo'q, yaxshi bola. Hozir qanchalik bo'ldinglar? 2 oylikdan oshdik-da. 2 oylikdan oshdi. Qayt qilishlar yo'qmi? Yo'q, qayt qilmaydi. Yo'q, yaxshi. Yo'q, hammasi normada, hech qanaqa yomon